Oltita katta ko'rpalik yana bir mijozimiz заказ lari tayyor bo'ldi. Oldin men sizlarga bunaqa обзор ni hech ham qilmaganman, ko'rishingiz mumkin. Buni qarang. Oy, mashalloh, duxoba toza baxmalni qizil rangidan 2 kishilik katta ko'rpa. Astariga e'tibor bering, baxmalimizni rangi ham moslab qo'yib tayyorlaganmiz hamda chetlariga qora mag'iz qo'yilgan. Bu qizil baxmalimiz, ko'rishingiz mumkin. Bir juftdan tayyorlaganmiz. Eron ko'rpali madonamizni qarang. Qanaqa chiqyapti? Qovoqlari qanday bilinyaptimi? Astariga e'tibor bering. O'ziga moslab qo'yib tayyorlaganmiz hamda chetdagi qora mag'iziga e'tibor bering. Albatta bu matolar Udon brendi ostida, ko'rishingiz mumkin. Mana bunisiga e'tibor bering. Madonna kundallarimiz. Astarlarga e'tibor bering. Qozoq nusxalik satindan qo'yib tayyorlab berganmiz hamda chetlariga qora mag'izga e'tibor bering. Albatta bunaqa ko'rib turgan asl matoli ko'rpaliklaringizni va ko'rpachaliklaringizni Udumdan topishingiz mumkin. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun Udumga obuna bo'ling. Eng muhimi 12 ta viloyatga O'zbekiston bo'ylab доставка si mutlaqo tekin.